Bilan ergashib, meni izimdan shu efirimga kirib, qo'llagan, o'zini rizqidan, bola chaqasidan orttirib, mana shu qiynalgan, yordamga muhtoj bo'lgan, zakotga muhtoj bo'lgan insonlarga yordam ko'rsatgan barcha xalqim, aziz xalqim, musofirlarim, menga o'xshab vatandan tashqarida yurgan insonlar, bola chaqalaringni, ota onalaringni yoniga yorug' yuz bilan qaytishlar nasib qilsin. Yurtimizda hech qachon bir yomon kunlar bo'lmasin. Yurtboshimiz Shavkat Mirziyoyev prezidentim, boshingiz omon bo'lsin. Sizni davringizda tinchlikda yashayotgan xalqim, O'zbekistonim, barchalaringdan Alloh rozi bo'lsin. Bizaga, mana shu qiynalgan insonlarga bir bergan bo'lsanglar, sizlarga Xudoyim ming bersin. Yurtboshimizni boshi omon bo'lsin. Amin. Allohu akbar. Amin. Allohu akbar. Barchalaringizga rahmat. Akalar, opalar, dunyo turguncha turinglar. Menga ruxsat beringlar. Men ozroqgina o'zimga kelay. Qurbon hayiti kuni menga eslatinglar, xalqim, bizni kuzatishda davom etinglar. Videolar orqali men sizlarga murojaatlar qilsam, bee'tibor qoldirmanglar. Ko'nglim juda ham bir ko'tarinchi, ko'nglim bir juda ham bir baland bo'ldi. Meni duo qilib tursanglar bo'ldi. Men yaxshilik qilishda davom etaveraman. Mana shu yerda turgan jamiki akalarim, opalarim, подарка urgan akalarim, подарка urgan opalarim, sizlar ajrini Allohdan olinglar. Mendan qaytmasa, Xudodan qaytsin. Shu insonlar o'la o'lguncha sizlarni duo qilib o'tadi. Allohga omonat bo'linglar, salomat bo'linglar, sizlar yaxshi. Ну ладно, базар тоже нормально. Замира, Замира, окей. Один, два, три, четыре, пять, шесть. 6 месяцев qishloq живу, 6 месяцев город живу. 6 месяцев Узбекистан живу, ты, 6 месяцев Белоруссия, у тебя дома я живу, окей? Да, давай. Kelishdik, договорились? Договорились. Ты сколько детей хочу? Я одного, два максимум. Два мало, jonim. За сколько нужно? Я хочу 10 хочу. 10? А? Моя А будет вот. Bo'ldi, ko'p gapirib olasiz, keyin tarikda aylanib yurmaylik, yana qarab chiqib. Qarab. Yo'lak olgach ketilmas ketdi. Voy jalab, etti onasiga, onasi olmay kirmas, yana kimdan chechib ketmaylik. Jonim, это ты хочу ребенок мужик или девочка? Ну, мне без разницы. Главное, здоровый. Главное, здоровье, окей. Уже я, А ты? Я уже одна, шпр, шпр, шпох, шпох. Ты уже два ребенка. За один раз два ребенка? Сразу два ребенка. У тебя там волшебная палочка. Работает. Два. Я хочу мужик, ребенок. Хочу. Ты хочешь мужик, да? Да. Да. Сколько мужиков? 10. 10 мужиков? Он солдат. Не. Qishloq живу, qishloq, свет нету, свет нету. Уже свет нету, вечером до конца. Ketganday osilib ketgan, ey. Oshirib yubormang, Sardor, unaqa oshirib yubormang. Unaqa qilmang. Buncha semirib ketdi, zeston sigirga o'xshab. Boqilgan buqaga o'xshab. Bu yerdan hech kim ketmagan. Necha kilo bo'ldingiz? Ha? Birlikda yashaganimiz esimda. Qayerdasiz? Juda baxtli bo'ldik. U ayol shu yerda. Sen ketolmaysan. O'g'il topdingizmi? Ertalabda yig'latganingiz uchun rahmat, uka. Ketmayman. Seni sevaman. Chilamang. Sikkanman bugun. Ulanganni amini chiqaraman, chala. Ulanganni amini chiqaraman, chala. Doktor. Sudrayman bu bilan.